Bahona, bugünü uzayak koyup koyuşuz gerek. İngilizlerini ne yakışı bilmiyemin. Bu tıl namalla borgen günümce, sizge okşuken bitti akıllıyını işten aldırganım o sonra. Eğer eriz, oğlumma bahosunu koyu birse, bunda nam sonra ne olasız? En bu işini kılmayman. Meni fanımdan, başkası baho koyu berişkeyem yol koymayman. Bu yürüyüşüzde birimiz iki bölmeye ötüp getemiz. Oyjon, yuring birga kirib chiqaylik, kemangizga qarshi boraman. Sen borib gaplashtiraver, ortingdan boraman, xo'pmi qizim? Mhm. Bora qol. Oyjon, bo'la qoling. Ozgina ishim qoldi. Tugatib oling, boraman orqangdan hozir. Kirsam bo'ladimi ustoz? Iye, lobar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ta'tilga chiqib ketgan bo'lsangiz, sizni toparmikanman deb kelyotgandim. Iye, qanaqa ta'til? Hujjatli ishlarim bor. Tinchlikmi? Universitet imtihon javoblari chiqdi. Iye. Bir pasda. Zo'r-ku. 6-chi o'rin. O'. Tabriklayman, lobar. Rahmat. Mumkinmi? Iye, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Adilcan, yaxshi mısınız? Kene, yaxshi mısınız? Kene, çarşımıyorsun. Tabrikleyman. Kızız bilen fakirlenseyiz arzeydi. Rahmat. Harkolda dünyadaki top üniversitelerden. Adilcan, sizge katta rahmat. İki dünya baktı saadetini korin. Sizning dal dengiz bo'lmaganda, biz bu kunlarni tushimizda ham ko'rmas mıydık? Nega rahmat deysiz? Biz bir sababchimiz. Kızız hammasiga o'zini kuchi bilan erishdi. Odiljon, to'g'risini aytsam, juda ham hayajondaman. Kim o'ylabdi deysiz? Biz bechoralarning bolasi ham shunday katta joyga o'qishga kiradi deb. Kamida opa? Ha. Nimasi bu? Ish vaqtida valaqlab gap sotib turibsizmi? Ishingizni qilsangiz bo'lmaydimi? Kiraverishni ko'rdingizmi? Hamma yoq ivirsib ketibdi. Uzr Gulixon. Odiljonga rahmat aytib turgandim. Rahmatingizni ishdan keyin aytasiz. Borib ishlaringizni qila qoling. Xo'p. Rahmat. Abduqodirova, sen bu yerda nima qilyapsan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Kembrijga o'qishga kiribman. Sizlarga rahmat aytgani keldim. Shuncha yordamingiz uchun rahmat. Angliyadagi Kembrijga deyapsanmi? Meni aldamayapsanmi sen qiz? Yo'q. Bu o'quvchimiz. 20 mingdan ko'proq talabgor qatnashgan xalqaro universitet imtihonida 6-chi o'rinni oldi. Voy bo! Namuncha vahima qilmasangiz, hali bu gap rostmi, yolg'onmi? Xudo biladi. Bu yoshlar nimani ham gapirishmaydi. Orzuga ayb yo'q deganday. Bor gap bo'l yo'pa. Mana, xati ham bor. Qani? Menga berchi. Rahmat ustoz, sizning mehnatingiz bu. Bizlar uchun doim jon kuydirgansiz. Darsdan keyin qolib, imtihonga tayyorladingiz. Xursand bo'ldim. Xo'sh. Katta ish qilibsiz, Odiljon. Rahmat. Uzr. Bir daqiqa. Ma, ol. Alo. Va alaykum assalom. Yo. Hech ham bezovta qilganingiz yo'q. Ha, ishda edim. Odajonmi? Ha, shu yerda, yonimda edi. Nechida kelasiz? Yaxshi, aytaman. Ustoz, faqat shu o'qishni xarajatlari bor ekanda, oyim o'qish uchun uyni sotamizmi, uysiz qolamizmi deb o'ylab o'tiribdilar. Mayli, xavotirlanmang. Oyingiz bilan o'zim gaplashaman. İqtidorli yoshlarga yordam beradigan fondlar ko'p.
Bir ortasından yordam olamız, xo'p? Ha. Taslim bo'lmang. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir hal qilaman. Odiljon, darhol xonamga kiring. Majlis chiqib qoldi. Muhim masalani hal qilishimiz kerak. Xo'p, bo'ladi. Sen bor, ishlaring qil. Bu yerda maqtanib yurmasdan, tushundingmi? Ha. Lobar. Faqat oldingi, xo'p. Sizdan umidim katta. Rahmat. Mana, kelganingizga bir yil bo'lmay, juda ham yaxshi amaliyotni maktabga olib kirdingiz. O'quvchilarimiz sizning darslaringizni juda ham maqtayapti, Odiljon. Rahmat. Bu juda ham katta natija. Shunday deysiz-u, lekin yetarli emasdi hali. Voy voy, nam uchun noshkur bo'lavermasiz, Odiljon. Hammasi birdan bo'lib qolmaydi-ku. Ha, to'g'ri-ku-ya. Ha, kechirasiz. Farzandlardan nechta? Endi birinchisini kutyapmiz. Ha, mayli. Hali hammasi oldinda. Rahmat. Dugonam bilan xususiy maktab ochyapmiz. Yosh, chaqqon, ishni yaxshi biladigan bilimli mutaxassislar kerak. Bilasizmi? Dugonamga aynan sizdek mutaxassis juda ham kerak. Men unga sizni tavsiya qilmoqchiman. Ikkita joydan oylik olsangiz, har holda o'zingizni ancha o'nglab olardingiz. Mayli, nasib qilsa. Laziza xon, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Keling, Odiljon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Laziza xon Umidovna. Laziza xon sizga aytgan aynan mana shu iste'dodli o'qituvchimiz bo'ladi. Marhamat, o'tiring. Keling. Rahmat. Tanishing. Dugonam Laziza xon. Hozirgina sizga aytib bergandim. Xususiy maktabning bo'lajak rahbari bo'ladilar. Siz haqingizda yaxshi biladilar. Tanishganimdan xursandman. Yaxshi ish boshlabsiz. Xayrli bo'lsin. Rahmat. Sizni chaqirtirganim esingizda bo'lsa, bitta o'quvchimiz imtihonga kela olmagan edi. Shu desangiz, bahosi qolib ketgan. Qisqasi, mana shu tabelga bahosini qo'yib, qo'l qo'yvasangiz, bo'ldi. Bu bolamiz yaqinda chet elga ketish kerak, o'qish kerak. Yaxshi. Idrisovmi? Ha, xuddi shunday. Azim Sodiqovichning farzandlari bo'ladilar. Bular esa ularning rafiqalari. Shaxsan o'zlari iltimos bilan oldingizga keldilar. O'qituvchilardan bir sizning qo'lingiz qolgan, Odiljon. Shundoq qo'ysangiz bo'ldi. Ha, direktorimizning ham xabarlari bor. Voy, hozir shunaqa jahllari chiqdi. Shaxsan o'zim Umarov bilan gaplashib qo'yaman deb vajohat bilan chiqayotgan joylarda zo'rg'a to'xtatdim direktorimizni. Ha, shunaqa bo'ldi. Uzrul, lekin bu bola yil davomida birorta darsimga qatnashmagan. Hattoki bitiruv imtihoniga kelgani yo'q. Xo'sh, qanday qilib baho qo'yaman? Gulichka, men tashqarida kutib turaman. Maylimi? Odamni uyatga qo'ydingiz, Odiljon. Bola bechora og'ir kasal bo'lib, bir yil davomida kasalxonada davolangan-a? Taroziga solavermasdan shu bahoni qo'yib bersangiz nima bo'ladi? Kechirasiz-u, Guli opa. Bu muomalangiz yaxshi emas. Tuzalgan bo'lsa kelib davlat imtihonini topshirsin. Odiljon, yoshlik qilmang. Spravka desangiz, aytaman, to'g'rilab keladi. Mana shu hujjatga tikib qo'yasiz axir. Opa, mana shunaqangi o'lik jonlarni deb avvalgi ish joyimdan bo'shaganman. Uzr, men bunaqa ish qilmayman. Ana marhamat, kesinda necha bahoga arzisa o'shani olsin. Siz kechan.
judayam qiziqqonli qilyapsiz. Azizim Sodiqovichdek katta odamning iltimosini yerda qoldiryapsiz. Ha ertaga mana shuni deb boshimizga toshlar yog'ilishini bilasizmi? Gulya opa, siz meni tushunmayapsiz. Ha bu bola hozirdan korrupsiya bilan ish bitirishini o'rganib olsa, ertaga kim bo'ladi? Ha? Ey xudoyim, menga desa ertaga o'lib ketavermaydimi? Bugun mana shu o'quvchining masalasidan qutulaylik. Bitta imzo bilan mana shu bitadigan ishga shuncha muammo qilib o'tirasizmi, Odiljon? Xafa bo'lmang-ku, lekin men bu ishni qilmayman. Ha, keyin meni fanimda boshqasi baho qo'yib berishga ham yo'l qo'ymayman. Yo'q. Bunaqa gapingiz endi, ukajon, ketmaydi. Bahoni buguni o'zidayoq qo'yib qo'yishingiz kerak. Juda yaxshi. Ha, unda shoshilsin. Kichkina Idrisov. Toshkentning narigi chetida bo'lsa ham, soat 5 gacha ulguradi. Shunaqa deng? Shunday. Uzr opa. Mayli. Ko'ramiz. Bu feeling bilan qayergacha borar ekansan. Qaysarliging qayergacha borar ekan? Ko'ramiz tirrancha. Namasiga buncha kiriladi buning? Past, yalang oyoq. Ruzicha haqiqat go'ymish, latta chaynar. Yaxshilab ta'zirini berdiraymikin, a? Biz direktorga eringizni nomidan ko'ramiz. Nima qilib bo'lmasin, xalq qilgin deymiz. Xalq qilmay qayerga ham borardi bu? Yaxshi. Odiljon? Iye, assalomu alaykum To'lqin Turobovich. Chaqirtirsangiz o'zim chiqaman. Bezovta bo'lmang. Xonalarni aylanib yurgandim. Meni o'zbekchasiga to'lqin aka deb chaqiravering. Rasmiyatchilik bo'lib ketmasin. Mayli to'lqin aka. Nega kelganimni bildingiz? O'sha baho masalasi. To'lqin aka, eshitib turing. Odiljon, bu hamma yerda bo'lib kelgan. U bolacha otasining kattakonligiga ishonib, yil bo'yi yalloqib yurgan. Endi ota-onasi bolasini tergash o'rniga bizga bosim o'tkazyapti. Uzr, gapingizni bo'laman, ustoz. Shoshmang. Bundan kimga yomon? Bizgami yo'llargami? Menga ishoning. Ko'pni ko'rgan odamman. Bunaqalar bir kun kelib, o'zlarining boshini o'zlari yeydi. O'g'lim. Iltimos. Bitta bahona deb talashmaylik. To'lqin aka, sizni hurmat qilaman. Lekin meni hayotiy tamoyillarga qarshi yurishga majbur qilmang aka, iltimos. Siz uyga borib, yaxshilab o'ylab ko'ring. Kelajagingiz porloq. Kuchli, bilimli kadrsiz. Bitta shu kelishmovchilikni deb kelajagingizni barbod qilmang, deyman-da. Ha. Yana bir gap. Abduqodirova Angliyaga universitetga o'qishga kiribdi. Oilaviy sharoit qanaqaligi bizga ma'lum. Kichkina iltimosimizga yo'q demasangiz, biz ham unga yordam berib yuborardik.
Yaxshilab o'ylab ko'ring. Assalomu alaykum. Qo'zg'alma, o'tiraver. Xo'jayin, yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Va alaykum assalom. Nega tashqarida o'tiribsan? Uy rosa issiq. Quyosh tikka oshxonaga tushadi-ku. Ovqat qilguncha bo'g'ilib ketdim. Bola yaxshimi? Yaxshi. Nega sizning kayfiyatingiz yo'q? Yur, mahallani aylanib kelaylik. Xo'p, yuring. Yur. Men-ku urilib, surilib ko'nikib ketdim. Lekin bolalarimizni qanday hayot kutyapti? Mana, masala nimada? Odamlar ko'z bo'yamachilik qilib, qonunni chetlab o'taversa, ertaga buning natijasi hammamizning boshimizga birdek yopirilib keladi-ku. Odil aka, namuncha o'zingizni qiynaysiz? Sizdan nima ketdi? Bahosini qo'yavermaysizmi? Ishxonadagilarning ko'ziga yomon ko'rinishingizga arzimaydi. Tag'in ishingizdan ajralib yurmang. Ko'chada qolamiz. Meni hali ham bilmaysan. Xavotir olma. U maktabda bo'lmasa, boshqa joyda ishimni topib ketaman. Lekin vijdonimni sotmayman. Hamma joyda ham shu Odil aka. Bu yurishingizda birimiz ikki bo'lmay o'tib ketamiz. Munisa, sen menga oshnamsan yo ayiqqami? Gapingni qara. Ishsiz qolsam qolaman, lekin bunaqa ishlarga qo'l urmayman, eshitdingmi? O'zingizga qarang. Qiynalmang deyman-da. Bo'ldi qilgan. Dardimni aytsam dardkash bo'lasanmi desam, gapingni qara. Qayerda? Sen ham endi meni tushunmasang, qo'llamasang. Va alaykum assalom. O'tiring. Menmi? Yo'q, rahmat. Ha, ustoz. Maktabga ketyapsizmi, yo'lim? Olib borib qo'yaman. Yo'q, rahmat. O'tira qolsangiz-chi endi. Meni tanimadingiz-a, ustoz? Uzr, to'g'risi tanimadim. Men o'quvchingiz, Shahzod bo'lim, Idrisov. Uzr, ustoz og'ir kasal bo'lib yotib qoldi. Shunga bu yil yaxshi o'qiy olmadim. Bu savolatingizdan kasalga o'xshamaysiz. Kasalga o'xshamasam ham, spravkada shunaqa yozilgan. Doktorlar aldamaydi, ustoz. Yaxshi. Hozir sog'misiz? O'tdayman. Tushunarli. Bunday holatlarda o'quvchilar uchun alohida imtihonlar tashkil qilinadi. Tayyorlanib keling. Bugun soat 5 gacha vaqtingiz bor. Meni shu yerda qoldiring. Xo'p, hozir. Hozir. Ustoz, bunaqa o'yinlarda nima keragi bor? Boshqalar indamay bahoyimni qo'yib beryapti-ku. Hech kimni qo'yib bera qoling. Siz meni tushunmadingiz shekilli.
Men bilan bunaqa o'yinlaringiz o'tmaydi. Borib o'sha ishonganlaringizga ham aytib qo'yishingiz mumkin. To'xtang, ustoz. Endi yetib keldi. Uchiz yetadimi? Universitetda ham bitta baho uchi turmaydi. Pulizni o'zingizga ishlatasiz, yigitcha. Ustoz. Ustoz. Shoshmang. Yo'limni to'smang. Sizga boshqa gapim yo'q. Unda nima qildingiz? Na issig'iga, na sovug'iga ko'nmayapsiz. Kela fanimdan imtihon topshiring. Ingliz tilini yaxshi bilmayman. O'rganing, yordam beraman. Men bu tilni amallab o'rganganimcha, sizga o'xshagan bitta aqllini ishdan oldirganim osonroq. Qarshiligim yo'q. Agar o'qi deganim ayb bo'lsa, ishdan ola qolishsan. Shu chipilimiz bo'lib turib avtobusda yuribsiz. Hattoki uyingiz ham yo'q. Shunaqa hayotni deb o'lib o'qiganmisiz? Bilimdan keladigan foyda shumi? Meni dadam kim bo'lib ishlashlarini o'zingiz bilasiz. Ochig'i, o'zi dadam ham jab bilimdan odam emaslar, o'zlari aytganlar. Lekin qo'llarda nechta qizil diplomli kadrlar ishlayapti. Hamma gap yo'lini top ketishdi. Bilasizmi? Hayot doim ham siz o'ylagandek ketmaydi. Hozir dadangiz qatorilar bir chetdan nafaqaga chiqyapti. O'rniga kelayotganlarning hammasi katta universitetlarni bitirgan, kuchli, yosh mutaxassislar. Ana ularga ishonsa bo'ladi. O'sha kuchlilaringiz ham muomala qilib kelishib yursa ishlaydi. Hech qaysisi sizga o'xshab, "Yo'q, men haqiqatgo'y odamman" deb bayroq ko'tarib olgan emas. Menimcha biz bir-birimizni yaxshi tushundik. Sizni imtihonda kutaman. Sog' bo'ling. Ha, aytgancha. Menimcha hali 18 ga kirmagansiz, to'g'rimi? O'tgan kuni 17 ga to'ldi. Demak, mashinani hujjatsiz haydayapsiz. Yaxshisi, siz kimni mashinasini haydab yurganimni so'rang. Mayli, ustoz. Yordamim kerak bo'lib qolsa chaqirarsiz. Menga yordaming kerak bo'lmaydi. Xormay Hamida opa. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Odiljon, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Ishlar bilan charchamayapsizmi? Hammasi yaxshi. Hamida opa, siz o'ylamang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana yaqinda xalqaro jamg'armalar tomonidan grantlarga tanlov boshlanadi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Boringizga shukr. Shu tilab olgan yolg'iz qizim o'qiy olmaydimi deb. Hamida opa. Yana gap sotyapsizmi? Og'ziz emas. Qo'lingiz ishlasin. Xo'p, uzr. Assalomu alaykum. Va alaykum. Mayli, Hamida opa, siz o'ylamang. Hammasi yaxshi bo'ladi, xo'pmi? Maylimi? Mayli, mayli. Aziza, eringizni o'quvchisini onasi bo'laman. Ho, keling, uyga kiring. Ostonada turmang. Yo'q, rahmat. 5 daqiqa vaqtingizni olaman. O'g'lim Shahzod attestatini olib chet elga. Xabarim bor. Singlim, sharoitingizni ko'rib turibman.
Havas qilgude emas. Agar xohlasangiz, bizni shahar markazida ijaraga beradigan uylarimiz bor. Bir yilga bemalol tekinga yashashingiz mumkin. Faqat Eris bilan gaplashing. Ularga tushuntiring. Qaysarlik qilmasin. O'g'limizni chet elga o'qishga yubormoqchimiz. Tezroq hal qilishimiz kerak, tushunyapsizmi? Voy, esim qursin. Sizga qarang, sovg'ib kelgandim. Qo'lingizga yarashganini qarang. Yoqdimi? Chiroyli. Bu xamir uchidan patir. Agar Eris o'g'limni bahosini qo'yib bersa, bundan ham so'rana olasiz. Xo'sh. Yo'q, uzr. Erimning ishlariga aralasha olmayman. Sog' bo'ling. To'xta, kechirasiz. Gaplashib olaylik. Voy, yalanga yo'q. O'zingni kim deb o'ylayapsan? Eriga o'xshagan ahmoq. Shunaqangi jahlim chiqdiki, bilasanmi? Kelyapti. Mana kiyotdi-yu, professor. Bir ta'zir nedir qo'yamizmi? Aka, gugurtingiz bormi? Yo'q, uzr, chekmayman. Ko'chani boshida do'kon bor. Shuni olib, ikki pochka gugurt olib kelgan. G'alat emasmi-ki? Siz odamda ber kecha iltimos qilsa, nimasi g'alati? Bir ishimiz tushibdi, aka. Siz gapiryapmiz. Yo biz odam o'rnida ko'rmayapsizmi? Ha. Ko'rinishlaringdan shahzodning o'rtoqlariga o'xshayapsanlar. Janjal ko'tarmoqchimisanlar? Qanaqa shahzod? Qanaqa janjal? Siz-ku odamni mensimay o'tib ketyapsiz. Uzr bolalar. Mendan o'tdi. Juda charchaganman. Yo'ldan qoldirmanglar. Bor aylanib o't. Do'stmalaring. Sansiramasan. Yo katta qilib qo'ygan joying bormidi? Tushunmadim. Nima tushunmaysan? Odiljon aka. O'sha yerda tur, kelma bu yoqqa. Senga savol berdim. Qo'lingni tort. Tinchgina tarqalaylik. Hozir o'yindan o'q chiqdi. Kerak bo'lsa bor aylanib o't, tushundingmi? Erimga tegmang. Tegma dedim senlarga. Bor yoqqa, aralashma. Qo'lingni tekkizmadim. Tuman senga. Gugurt so'raganlaringa bunaqa janjal chiqishi qiyin-ku. To'g'risi, komandir, gugurt so'ragandik, o'zlari so'kib ketdilar. Bunaqa muomala qilmang desak, chetga olib urib tashladilar. O'rtoq boshliq, bu fuqaroga qonuniy chora ko'rishingizni so'raymiz. Videoni o'ziga qarab xulosa chiqarish qiyin. Janjalga nima sabab bo'lganini bilmaymiz. Shallaq xotini ham bizga tashlanib ketdi-ku. Ey, xotini yetib tekizma. Ko'rdingiz-a boshliq? Mana ko'zingiz bilan ko'rdingiz. Bu xavfli odam. Bu nimasi aka? Qilig'izni qarang, buni ustiga o'qituvchi ekansiz. Kasbingizni hurmat qilib turibmiz-ku. Uzr aka. Endi tushundingizmi boshliq? Ko'p gapirma. O'qituvchi bilan homilador xotini senlarga o'zidan o'zi tashlanib qolmaydi. Leytenant. Men. Bularni uydagilar bilan bog'landinglarmi? Pasportlarini olib kelishyaptimi? Ha, yaqinlari bilan gaplashdik. Hozir yo'lda kelishyapti. Tashqarida guvoh bor, kirsinmi? Janjalga guvohlik beraman deb kelibdimi? Xuddi shunday. Ha, kirsin. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Guvohsizmisiz? Xuddi shunday. Qani gapiringchi? Bo'lib o'tgan voqeani o'z ko'zim bilan hammasini ko'rdim. Uyat. Sizdan kutmagan edim, Odiljon. Yana bu odam. Men ishlaydigan maktabda ustozlik qiladilar. Dahshat. Familiyangiz? Latipova Gulnora. Tushunarli. Ish yopilmagunicha shahardan tashqariga chiqmaysiz. Qo'bo'ladi. Salomat bo'ling. Rahmat. Senga uyda kutgin degandim-ku. Siz bu yerda bo'lsangiz, qanday qilib uyda o'tiraman? Yaxshimisan? Yaxshiman.
shunchaki qo'qilib ketdim. Janjalga arzimasdi. Endi nima bo'larkin? Jarima to'layman. Ja borsa 15 sutka o'tirib chiqaman. Menga bunaqa qarama. Baribir ular bilan kelishmayman. Ana endi oxirigacha boraman. Qarshi emasman. Men ham sizga yordam beraman. Kelishdik. Yuring. Assalomu alaykum To'lqin aka. Va alaykum assalom. Yuzingizga nima qildi? Bir yildan beri kelmayotgan o'quvchimiz janjal uyushtirdi. Tushunarli. Mushtim zo'r shu yerda. Azim Sodiqovich bilan birga keldi. Meni xonamda. Katta konam baho so'rab keldim endi. Yaxshi. Men aytadigan gapim bor. Ortiqcha gap gapirmang. Shundoq ham syurpriz bor. Kecha shida olmasdan qabulga o'zim bordim. Natijasini hozir ko'rasiz. Yuring. Azim Sodiqovich. Siz so'ragan ingliz tili o'qituvchimiz shu yigit. Chaqirtiribsiz. Keldim. O'g'lingizni biror marta darsimda ko'rmaganman. Bu bola dars paytida qayerda yurgani, nima qilgani menga qorong'u. Eng achinarlisi shuki, rahbariyat sizni soyangizdan qo'rqib, o'g'lingizning baholarini yopib bermoqchi. Men esa bunga rozi emasman. Men o'g'limga baho so'ragan emas. Aksincha soxta baho qo'yganlar bilan yuzma-yuz gaplashgani keldi. Bu nimasi? Manavi kallavaram? Voy dadasi. O'zidan kimidir yasab olib, bir yil o'qimoqda. Sen ona bo'lib, buni mendan yashiribsan. Bularga nomimni sotib, ko'z bo'yamachilik qilishni so'rabsan. Sizlarni deb bugun o'qituvchini oldida boshimni egishga to'g'ri keldi. Qip-qizil korrupsionerga aylanib qoldim-ku. Yaramaslar. Meni kechiring, Odiljon. Qani, sizlar ham qilmishlaringiz uchun kechirim so'ranglar. Nima? Kechirim so'ranglar. Xo'p, dadasi, haliki iltimos bizni kechiring. Kechiring, ustoz. Kechiring, Odiljon. Ish bilan bo'lib, o'g'limni yetarli tergamayman. To'lqin aka. Shahzod 11-sinfni qayta o'qib, keyin bitiradi. Nima? Gap tamom. Shu paytgacha korrupsiya bilan kurashib kelganman, bundan keyin ham kurashaman. Odiljon, men bilan yuring. Qo'p bo'ladi. Boring, boring. Bizdan nima yordam, Odiljon? Hammasi joyda. Yordam kerak emas. Men ham sizga o'xshagan o'jar, prinsiplardan voz kechmaydigan yigit edim. Hozir ham o'zgarish niyatim yo'q. Lekin birov chin ko'ngildan yordam taklif qilsa, qo'lini qaytarmaganman. Faqat oldinga, xo'p. Unday bo'lsa, bir o'quvchi qizimiz Cambridge universitetiga o'qishga kiribdi. Yo'g'i, zo'r-ku. Yaxshi-ku-ya, lekin ozroq sharoiti yaxshi emas. Sharoiti bo'lmasa, biz yordam beramiz. Bilasizmi, juda ham iqtidorli. Ishonchingiz oqlaydi.
Fakat imkoniyatim yetmeyapti deyip ozgina xafa bo'lib yurgandi. Xafa bo'lmasin, biz yordam beramiz. Rahmat. Assalomu alaykum Azim Sodiqovich. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Gulnoraxon, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Azim Sodiqovich kelganingizdan bexabar qolibman. Voy. Voy. Yuzingizga nima qildi, Odiljon? Ana, ko'ryapsizmi? Bu xodimlarimizni xulqi yomon bo'lganligi uchun har doim biz aybdormiz. Aybimizni yopib, mana bahona qo'yib qo'ydik. Ko'rib turganingizdek, mana maktabda tartib qolmadi. Ustozni ahvolini qarang. Endi rahbar noloyiq bo'lgandan keyin nailoj. Nima maslahat berasiz? Qana qilib tartibga keltirsak bo'ladi-a? Hammasi oddiy. Sizning ozgina turtkingiz bo'lsa, shuni o'zi bizga kifoya. Hozirgina tuman xalq ta'limiga borib, noloyiq direktorimiz ustidan ariza berib keldim. Bu yog'iga endi meni qo'llab yuborsangiz, hammasini o'zim zimmamga olardim. Ko'rdingiz? O'g'lingizni baholarni ham faqat o'zim yugurib hal qildim. Lazizaxon, aytgan bo'lsalar kerak, ha? Azim Sodiqovich. Yaxshi. Hozir. Voy, yomon bo'pti ya, Odiljon, yomon bo'pti. Yurib-yurib qoqilib yiqilib tushdingizmi? Alo. Mayli. Ha. Rahmat, yaxshi. Men 22-chi maktab direktor o'rinbosari Gulnora Latipova, Latipova. Latipova ustidan jinoiy ish qo'zg'atishingizni so'rayman. Iloji bo'lsa, bugunoq ish oching. U jamiyatga zararli inson. Asos? Asosmi? Men sizlarga bir nechta dalil ko'rsataman. Aziz Sodiqovich, qanaqasiga? Ana endi haqiqiy joyizni topishga yordam berishadi. Men qo'llab qo'ydim. Odiljon, sog' bo'ling. Men Lazizaxon bilan yaqindagi odammiz. Odiljon, bilasiz, men juda ham hazilkashman. Sizni juda ham ardoqlayman. Sizni juda hurmat qilaman. Iltimos, menga yordam bering. Iltimos. Xohlasangiz yalinib yolvoraman. Siz guvohsiz. Men bu odamga bir og'iz yomon gapirmadim. O'zim yana mana shunaqa gaplar. O'qituvchilarga ham oson emas, ha? Maktabda dars o'tsinmi? Oilada tarbiya ko'rmagan bolalarning orqasidan yursinmi? Yeb to'ymaydigan komissiyani oldiga dasturxon qilib bersinmi? Yoki bugungi voqeadagi kabi kattakonlarning erka to'ylariga paxta qo'ysinmi? Lekin maktab direktori bir gapni to'g'ri aytdi. Bunaqalar bir kun o'zini boshini yeydi. Farzandini ko'tar-ko'tar qiladigan ota-onani aytaman-da, yolg'on, nohaqlikni ko'rib o'sgan bola bir kun kelib albatta yaqinlarini kuydiradi. Boshiga balo bo'ladi. Qahramonimiz Odiljonga o'xshagan mard, bir so'zli, birovga bo'yin egmaydigan ustozlar umman vatandoshlarimiz bor bo'lsin, ko'p bo'lsin. Yana bir gap. Bilib turibman. Onahoy voqeaning yana bir qahramoni amaldor otaning qilgan ishini ko'rib, qo'ying doda, hayotda unaqa bo'lmaydi. Hamma kattakonlar bir, faqat o'zini, bolasini o'ylaydi, deyotgan bo'lsangiz kerak. Shunaqami? Endi bizning maqsad yaxshini ham, yomonni ham ibrat qilib ko'rsatish. Bundan kim to'g'ri xulosa chiqarsa, o'ziga foyda.
hammaning insofini o'ziga bersin. Siz ham o'zingizni asrang. Yana zangori ekran orqali ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.